Filmlar, kinoteatrlar, televizyon eshitirishlar va shunga o'xshash narsalarni o'zida mujassam etgan bir qancha daromad oqimlaridan foyda ko'radi. Dunyodagi eng kasbob filmlar beshtaligi quyidagilar. 1-o'rin Qasoskorlar intihob filmi. Bu filmning dunyo bo'ylab daromadi 2.179 milliard dollarga teng. 2-o'rin Avatar filmi. Ushbu filmning dunyo bo'ylab sof daromadi 2.37 milliard dollarga teng. 3-o'rin Afsonaviy Titanic filmi. Ushbu film hozirgi kungacha 2.1 milliarddan ko'proq pul jamg'argan. 4-o'rin Avatar 2 Suv yo'li. Ushbu filmning daromadi 2 milliard dollardan ko'proq. Va nihoyat 5-o'rin Yulduzlar jangi Kuchning uyg'onishi. Ushbu filmning sof daromadi 2 milliard dollardan ko'proqni tashkil etadi. Ushbu filmlardan qaysi birini siz tomosha qilgansiz? Javobingizni izohlarda qoldiring.